Joriy yilning 15-iyul kuni Namangan shahrida yashovchi ayol viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i nomiga ariza bilan murojaat qilib, unda shu yil 12-iyun kuni 2012 va 2014-yillarda tug'ilgan voyaga yetmagan farzandlari hamda dugonasining 3 nafar voyaga yetmagan farzandlariga bola nafaqasi olish tartibini bilish maqsadida o'zi yashaydigan mahalla raisidan nafaqani olish tartibini so'raganida mahalla raisi Namangan shahar budjetdan tashqari pensiya jamg'armasida ishlovchi tanishlari orqali arizachi va dugonasining farzandlariga bola puli olib berish evaziga jami 1,300,000 so'm pul berishlarini aytib, hozirda ulardan ushbu pullarni talab qilib kelayotganini ma'lum qilgan hamda ushbu ayolning harakatlari qonuniyligini tekshirib berishni so'ragan. Mazkur ariza yuzasidan shu kuni viloyat ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv boshqarmasi, korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurash bo'limi xodimlari tomonidan tezkor tadbir o'tkazildi. Tadbir davomida arizada nomi keltirilgan ayol o'z xizmat xonasida kimyoviy ishlov berilgan 1,300,000 so'm pullarni arizachidan olgan vaqtida ushlangan. Mazkur holat yuzasidan Namangan shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan Jinoyat kodeksining 168-modda 3-qismi V bandi 25 orqali 211-modda 1-qismi bilan jinoiy ish qo'zg'atilib, hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Mahalla raislari va boshqa vakolatli idora vakillari tomonidan mana shunday turdagi jinoyatlarni sodir etilishiga ko'p hollarda fuqarolarning o'zlari ham sababchi bo'lib qolishmoqda. Ular ishlari oson va tez bitishi uchun o'rtada turgan shaxslarga pul taklif qilishlari yoki ular so'ragan pulni darhol topib berishlari natijasida yuqoridagi kabi holatlar ko'paymoqda. Hurmatli hamyurtlar, bordiyu siz ham pora evaziga ishingizni bitirib bermoqchi bo'lgan shaxslarga duch kelsangiz, bu haqda huquqni muhofaza qiluvchi organlarga xabar bering.